Butun O'zbekiston his qilib bo'ldi, butun dunyo his qilsa bo'ldi. Rostdan qo'l mehnatida zo'r narsa. Qara. Ha? Voy. Shunaqa yenguzini ham chiqdimi? Yomon bo'libdi. Qarang, bu yenguzini yaxshi tomoni ikkita tugmacha bo'lar ekan. И плюс cho'nchagida запас tugmacha. U ham mayli, u uzunroq ekan, так orqa chingizni ham yopib turar ekan. Qo'shnilarga "Assalomu alaykum" deb ketsangiz bo'ladi. To'xtamayapsizlar, Vodiy cho'pon, вообще to'xtamayapti. Kuchayib ketdi уже. Butun O'zbekiston his qilib bo'ldi, butun dunyo his qilsa bo'ldi. Rostdan qo'l mehnatida zo'r narsa. Qara. Voy dod. Rostdan birinchi marta man kiyyapman buni. Birinchi marta manda. Endi Bo'lsa, sizda. O'xshab qolsa, sizda ham bo'lishi mumkin. Vodiy cho'pon.